Hanım atı gizli mi sizde? Yok, hayır. Şahruh? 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 Şahruh. Şahruh mu? Şahruh. Şahruh. Şahruh mu? Şahruh. Şahruh mu? Şokat oğlusu ne sen? Oyun bilan chiqdim. Oyun bilan chiqdim. Ana oyingiz. Ana yo'dalar. Nima qilib yurdingiz qani? Aytib bering, qayerlarni ko'rdingiz? Yoqayaptimi bu yerdagi bo'lgan narsalar? Ha, yoqayaptimi? Ana keling, keling. Keling bu yerga, bu yerga kel. Assalomu alaykum, yaxshimisiz qizim, sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Otini juda baralla qilib bizga aytib berdi. Shahruxsa yo'q, men Shahruz emas, Shahruz deya. Ha? Ona yes. Rahmat sizga. Shuncha sharoitni yaratib, maqtaganingiz. Bolalarga hozir sal yaxshi bo'ldim, yurishlaringiz bor. Rahmat. Rahmat. Maza qilib o'ynashyaptim, proshetkalarda. Mana shuni hamma niyatlarimiz bilan sog' salomat bo'lib, siz aytgandek mana shuni niyat qilib iloji boricha qani endi imkon ko'proq bo'lsa bundan ham ko'p sharoit yaratsangiz sizlar rozi bo'lsalaring sizlar xursand bo'lsalaring. Rahmat. Qani bir duo qilasizlar endi daraxtlarimiz. Amin. Yaratgan egam yangi O'zbekistonni yo'nalishga tortishda siyosiy jihatdan, iqtisodiy jihatdan, ijtimoiy jihatdan xalqni asabobligini oshirishda yangi O'zbekistonni gullab yashnashda qilayotgan xizmatlaringizga Alloh qalbingiz sog'lik ko'paytirib bersin. Tani joningiz sog'sin. Yaxshi niyatlaringizni amalga oshirishda Allohim o'zi madadkor bo'lsin. O'zi panohida asrasin. Yurtimiz yanada ham gullab yashnashida yangi O'zbekistonni yangi rejimini dunyoga kelishda sizga kuch-quvvat tilaymiz. Sihat salomatlik tilaymiz. Doimo bardavom bo'lib bizlarga bosh bo'lib yurishingizni Alloh nasib etsin. Alloh. Mana baxtimga sizlar ham sog' salomat bo'lib, mana shunday duolar qilib yursalaring menga kuch qudrat bo'ladi. Sog' bo'linglar. Rahmat. Doim mana shu daraxtlar, mana shu biz niyat qilgandek bo'lsin. Rahmat. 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 Yana bir yangi yerdan albatta. Rahmat. Rahmat. Rahmat.